avvalgi hukumat ham bu Afg'onistonni neftini chinoylar bilan qarorbod qilgan edi. Mutaassibona o'sha vaqt urush bo'ldi, janjallar bo'ldi, bilohira tavaqquf topdi va o'sha kompaniyaga qarorbod qilgan edi chinoy, u ko'p mutazarrir bo'ldi va hatto o'sha tavaqquf berishga majbur bo'ldi va undan so'ng mana hukumat toliblar yuzaga keldi. Undan so'ng dubora past o'sha chinoiy kompaniyalar bilanki, u jumladan CPIC degan kompaniyaki havzai naft sarf pulni uch qismatga bo'lgan tavlidotlar bor edi. Avval 9 choy edi, hozir 8ta degani ham orttiribdilar. Endi darmajmu 17 quduq, nafti quduq havzai daryoga shomil istihroj bo'lyapti. Endi bu Afg'oniston iqtisodi uchun qanchalik muhim? Boshqa manobiy Afg'onistonga manfaat keltirayotgan manobiylardan boshqa bu naft ham o'z hissasini qo'shadi. Masalan, hozir 20% to 75%gacha hukumat tomonidan bundan manfaat keltiradi, ya'ni avoid qiladilar. Ya'ni arzishi avoidlari, iqtisodiy avoidlari hozir ya'ni yillik avoidi 500 million dollarga taxmin bo'lingan Afg'oniston hukumatiga avoid keltiradi. Buni endi ba'zilar aytyaptiki, bu yaxshi qarorlar bo'lmagan, ko'proq mana bu naftlarni arzon beryaptir, arzon qarorlar qilyaptir degan shikoyatlar bildirilyaptir. Haqiqatan ham shundaymi? Buni endi oldingi jamhuriyat tuzumi davrida mana bu ancha janjallar ham yuz bergandi, keyin bu ishlari to'xtab qolgandi. Taban avvalgi sabablari ham o'sha urush edi, o'sha sari pulni bilasiz, o'sha noam viloyatlardan biri, u yerga noam dedi, soha noam bo'ldi. Bilohira injenerlar majbur bo'ldiki sohani ishni tavaqquf bersalar va tabanki bu arzish iqtisodisi bor va har hukumat kesimlarga hozirgi Imorat Islomiy hanuz rasmiyatga tonilgani yo'q, vale ishlarini amalan o'sha kompaniyaga qablan istihroj qiladi, o'shalar bilan dubora past tajdid qarorod qilgan, istihrojni boshlagan. Xo'p, tabanki buni ahamiyati iqtisodisi ko'p har jihatdan va zaminai ishni mardumga mahayo qiladi va o'sha mantiqani rush taraqqiyoti, o'sha sari puldan istihroj bo'lgan rush taraqqiyoti uchun va xalqqa zaminai ish yaratish uchun ishni zaminasini barobar qiladi. Va ikkinchi tomondan xo'p, taban agar buni shu holatda qo'ysa ham bu to'g'ri ish emas. Bayat bir hukumat qonuni, xo'p umidimiz bor oyindagi bir hukumat qonuni kelsak, buna bir durish shakliga qarorda bo'lsa to'g'riroq. Vale hozir agar buni past shu holatda ham qo'ysak, bu endi qachon bir Afg'onistonga bir amniyati jihatdan bir tinchlik keladi, buni xudoga ma'lum. Endi buni Tolibon aytyaptirki, biz yo'l quramiz, shifoxona quramiz va ko'proq Sariput viloyatiga e'tibor qaratamiz deyaptir. Haqiqatan ham bu amalga oshadimi? Gaplari bilan amallarini o'rtasida qancha tafovut bor, uni hali bizlar bilmaymiz. Vale gaplariga aytyapti, tavhidlariga aytyaptiki, bizlar vaqtiki ma'dan sho'rda o'zidan istihroj bo'ladi, bizlar fokusimiz yo tavajjuhimiz ko'proq o'sha mantiqani o'ziga, bu yerga bay sarmoya guzori qilsa, o'sha bilan kimlik e'mor qilsak, masalan yo'llarini tuzatsak, o'sha taraqqiyoti uchun bizlar bay tavajjuh qilsak degan nimani qiladi. Vale uni yonida ham vaqti istihroj bo'lsa, tabanki bu yerga o'sha mahalni o'zidan ko'proq ishchilar o'sha yerda o'zidan olinadi va ishga olinadi. Bu o'zi bir musbat ish. Bu sohada ish ham olib borgansiz. Bu naft qazib chiqariladi, bu xom naft qanday bu ishlab chiqariladi, bu Afg'oniston ichkarisida bunday bir imkoniyat mavjudmi? Tasavvur aytsamki, bizlar tohimizgacha masalan oldindan, ya'ni yillar oldin naftni qozib chiqarish uchun tajribamiz yo'q edi. Vale mutoliyot geologiki yo taxassusiy anjom bo'lgan edi, ya'ni bajarilgan edi, lekin istihroji uchun bir jiddiy iqdom bo'lmagan edi. Unga asosan bizlar bayt o'sha tasfiyaxonalar yo polojkalar yo tasfiyaxonalarni ijod etsa, vale bir tadod xususiy kompaniyalar, ki jumladan mujtamiy shirkati G'azanfar, ki naft tasfiya qilayotgan fabrikalari Hayratonga qurgan va boshqa Komgor degan bir kompaniya bir tasfiyaxona qurgan, Herotda ham shunday tasfiyaxona qurilgan. Vale bu yetarli emas. Mumkin so'ng o'sha chinoylar shirkati mumkin so'ng bilan tasfiya qilish uchun shayad bir tadbir olsalar, Afg'onistonni o'zini ichiga kirib
باید اوشه تصفیه‌خانه قرولسه که تا بو نفت کی وردن نفت خام کی وردن استخراج بولاده یا چقرلاده شلب چقرلاده اون تصفیه بوسه و ممکن و من اورتا آسیا مملکتلاری کوری کتاب کالاجگالا باید تصفیه‌خانه لا باید ورگه تصفیه بوله افغانستان و پس باره کرسه qazib chiqarish xususidagi qarorlar shaffof emas, Afg'onistonning bu boyliklari arzon qarorlar bo'lmasligi kerak degan fikrlar bildirilyapti. Qarab turish bilan ko'yinda qanday bo'ladi, qanday bo'lmaydi, az nazar amniyatiy, az nazar siyosiy, az nazar diplomatik Afg'onistonga bir rasmiy hukumat qurilishidan hozirgacha bir nishona yo'q. Buning uchun agar Afg'onistonda Afg'oniston xalqining vaziyati ham juda ham yomonlashib ketyapti. Agar bular qo'lda aloshaga olib tutib o'tirgan bilan hech narsa tuzalmaydi. Undan ko'ra bir iqdom bo'lishi kerak, aytaqan o'sha Afg'onistonni iqtisodiy nuqta nazardan ki ko'p zarba ko'rgan va ko'mak qilsa millatni iqtisodiy mamlakat rivojlansa.